amir temur o'zligimizni anglash milliy an an'ana va qadriyatlarimizni tiklash borasidagi ulug'vor ishlarda xalqimizga ma'naviy kuch bag'ishlab kelayotgan ulug' siymolardan biridir Sohibqiron tavallud topgan kun mamlakatimizda har yili ko'tarinki ruhda keng nishonlanadi bu yil ulug' sarkarda tavalludiga 688 yil to'ldi dastlabki lavhamizda joylarda ulug' bobo kalonimiz tavallud kuniga bag'ishlab o'tkazilayotgan tadbir tafsiloti o'rin olgan tarix bu ko'hna dunyoda juda ko'p jahongirlarni ko'rgan ana shunday simollardan biri amir temur nafaqat o'z davridagi eng qudratli davlat asoschisi ilm fan madaniyat homiysi hamda osiyo va yevropa qit'alarida ro'y bergan tarixiy jarayonlarga hal qiluvchi ta'sir ko'rsatib jahon sivilizatsiyasiga beqiyos hissa qo'shgan shaxs Sohib sohibqur'on tavalludining 688 yuz yi yilligiga bag'ishlab ichki ishlar vazirligi navoiy akademik litseyida buyuk sarkardalarimizning jasorati va harbiy merosi mavzusidagi ma'naviy ma'rifiy tadbirda so'z olganlar amir temur va temuriylarning milliy davlatchilik tarixi ilm fan madaniyat bunyodkorlik va boshqa sohalardagi ulkan merosi sarkardaning jasorat adolat hamda vatanparvarlikka yo'g'rilgan etrofli va ezgu fazilatlari yurtimizda olib borilayotgan siyosat bilan uyg'un ekanligini ta'kidlashdi temur tuzuklari va boshqa tarixiy manbalardan aytilgan fikrlar ishtirokchilarda katta taassurot qoldirdi shuningdek o'quvchilarning vatanparvarlik ruhidagi badiiy chiqishlari hamda amir temur siymosi gavdalantirilgan sahna ko'rinishlari barchaga birdek manzur bo'lib ko'tarinki kayfiyat ulashdi Bizning asosiy maqsadimiz Amur temur omili orqali yosh avlodni vatanparvarlik insonparvarlik doimiy ravishda vatanga sadoqat ruhida tarbiyalashda eng asosiy qurol deb hisoblaymiz biz. temurni jahon tarixida tutgan o'rni bugungi kunda barcha jabhalarda o'z aksini topmoqda nafaqat davlat qurilishi siyosat balki madaniyatni yuksaltirishda işte, amur temurning roli juda yam katta yoshlarga mana shu amur temur sahnasini tayyorlash jarayonida e, man bir narsa uchun o'qituvchi sifatida juda xursand bo'ldim o'quvchilarda temurni obrazini yaratish ishtiyoqi hammasida bor sana munosabati bilan o'quvchilar o'rtasida viktorina huquq bilimdonlari musobaqalari <Sessimus> o'tkazildi bu musobaqalarda o'quvchilarimiz amir temur buyuk sohib bo'yicha o'zini bilim saviyalarini sinab ko'rdi buyuk sohib bobomiz o'zining tarixda qilgan ishlari bilan butun dunyoni lol qoldirgan bugungi o'tkazilgan tadbirda o'quvchilarimiz kelajakda xalqimizga vatanimizga xizmat qiladigan ajoyib xodimlar bo'lib yetishadi deb o'ylayman tadbir davomida litseyning ana shunday ma'naviy ma'rifiy tadbirlarda faol ishtirok etgan bir guruh o'quvchilari diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi ta'kidlash joizki bu kabi tadbirlarning doimiy ravishda o'tkazilishi yosh avlodning tariximizga oid bilimini ulug' bobomiz siymosiga hurmat ehtiromini yanada yuksaltiradi